2200 ga bermabdilar. Mana azobini chovim qo'chqor ekan. Necha oylik edi, tog'ajon? 6 oylik. 6 oylik qo'chqor, 6 oylik qo'chqor, azobunachilar. Bo'layotgan narx nechi pul? 2,5 million. 2 500 000. 8, 2 900 000 bunisini qilyapti ekan, bunisini 2 700 000, bunisini 2200. Qo'chqor emas. Qo'chqor aka, baraka bo'ldi vodiyga. Vodiynikimi? Vodiyga baraka bo'ldi. Baraka bo'lib ketdimi? Nechi pul ketdi? 28,5 ming. Shu ha, bitta urg'och bor ekan azobini. Urg'ochi nechi pul emas? Nechi pul? Bu nechi pul so'rashdi? 14 so'rayapti. 1 400 000 so'ra. 1 400 000 so'ra. Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Man Azizbek Mo'minov kanali 2025-yilning 27 aprel, bugun Qarshi Karvon mol bozoriga kelganmiz, aziz obunachilar. Bugun narx-navolarni tanishtirib o'taman. Bir hafta davomida qanday o'zgarish bo'libdimi, yo'qmi, shularni kuzatib boraveringlar. Bizga layk, komment bosaveringlar. Hozir qo'chqor, qo'ylarni, qo'zilarni narxlarini tanishtirib o'taman, aziz obunachilar. Bizga bitta obuna tugmasi bilan layk, komment bosib qo'yaveringlar, akalar. Kanalimiz rivoji uchun videomizga xatoliklar yuz bergan bo'lsa, uzr so'rab qolamiz. Videomizni oxirigacha kuzatib boraveringlar, qiziq joylari o'tib ketishi mumkin, aziz obunachilar. Bo'lmasa boshladik, ha, qo'zilar narxi bilan bir so'rab. Mana, aziz obunachilar, qo'zilar yaxshi sotilgan ekan. Assalomu alaykum, yaxshimisiz, aka? Zo'rmisiz? Sizdanmi, aka, bular? Bizdan. Hammasi qo'chqormi, akajon? Qo'chqor. Aziz obunachilar, qo'zi qo'chqorlar so'raganlar uchun hammasi qo'chqor deyaptilar akamiz. Hozir narxlarni aytib o'taman bir. Bular necha oylik aka? 4 oylik. 4 oylik qo'zi qo'chqorlar. 4 oylik qo'zi qo'chqorlar. Mana, aziz obunachilar. Nechi pul deyapsiz, akajon? Bular 2 800 000 berdi. 2 800 000 dan deyapti ekanlar. Mana, akamiz, hammasi qo'zi O'tib qo'chqorlar. 2 800 000 dan o'tib ham berar ekanlar. Bozor nechi pul so'rayapti? 23,5 so'radi. 2 350 000 dan. 2 350 000 dan so'rabdi. Mana, aziz obunachilar. Mayda, katta, kichik farqi yo'qmi? Bir joyga 2 350 000 dan so'radi. O'tib berayotgan joyi nechi pul sotadigan gurung? 25 ta bo'lsa sotamiz. 2,5 milliondan bo'lsa sotasiz. 2 500 000 dan bo'lsa sotayotganlar. Mana, Bari aziz qo'chqor. obunachilar. Ayali yo'q. Hammasi qo'zi qo'chqorlar. Ko'raverasizlar. 3 800 000 sotildi narx. Kattami? Katta. 3 800 000 sotdingizmi? Qo'chqor. Bu ham qo'chqormi? Bu ham qo'chqor. Ha, qo'chqor 3 800 000 ga sotibdilar. Qo'zi qo'chqor ekan, obunachilar. 3 800 000 ga sotdim deyaptilar aka. Mana bu 2 500 000 dan qilib berar ekanlar. Oxirgi narxi, akajonlar, ko'raverasizlar. Mayli, aka, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Sizdanmi bular? Hammasi qo'chqormi, aka? Qaysi urg'ochi? Shumi? Bunisimi? Shu? Ha, bitta urg'och bor ekan azobini. Urg'ochi nechi pul emas? Nechi pul? Shuni 27 deyaptilar. 2 700 000 deyapti ekanlar, aziz obunachilar. Qo'chqorlar nechi puldan hammasi mana bir tekis? Hammasi bir tekis 28 ming. 2 800 000 dan aytilishi. Aytilishi 2 800 000 dan ekan, mana, aziz obunachilar. Hammasi qo'zi qo'chqorlar. 4 oylik, 5 oylik qo'zi qo'chqorlar, aziz obunachilar. Akajon, bular bo'layotgan narxlar nechi puldi? Bozor nechi pul so'rayapti? Hozir bir joyga 23 dan so'rayapti, aka. Bir joyga 2 300 000 dan. Ha, 21 tasi. 21 ta qo'zi qo'chqor bor ekan, bir joyga 2 300 000 dan so'rabdi, aziz obunachilar. Siz nechi pul berasiz? Oxirgi 23 dan taqilgandan. bermadik hozir. Ha, 23 dan bermadingiz. 2 400 000 dan bo'lsa sotasiz. 2 400 000 dan bo'lsa sotaman deyaptilar, mana, aziz obunachilar. Bo'lsa 3 oylik, 4 oylik qo'zi qo'chqorlar. 3 oy, 4 oylik ham emas ekan, 3 oylik qo'zi qo'chqorlar ekan. Bu maydasi nechi puldi, maydasi? Maydami? 8 Ha, maydacham 1 800 000 deyapti ekanlar, aziz obunachilar. Bu nechi pul so'rashdi? 14 so'rayapti. 1 400 000 so'ra. 1 400 000 so'rabdi. Obunachilar, mana maydacham. Ko'raverasizlar. Mayli, akajon, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Akajon, yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Nechi puldan bo'lyapti ekan qo'chqorlar? 3,5 milliondan, ha? 3 million 500 dan ekan. Aziz obunachilar. Bozor nechi puldan so'rayapti aka? Bular. 2 million 200 so'rayaptilar mana aziz obunachilar. Ko'raverasizlar. Bozor narxlari. Yana olamizmi? Yo'q. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Egasi kim ekanda aka? Sizmi egasi aka? Nechi puldan bo'lyapti? Qo'chqorlar. Qo'chqor emas? Qo'chqor aka, baraka bo'ldi vodiyga. Vodiynikimi? Vodiyga baraka bo'ldi. Baraka bo'lib ketdimi? Nechi pul ketdi? 28,5 ming. 2850 dan. Katta kichik aralash. Ha, qaysi kanal aka? Azbek Mo'minov. Obuna bo'lamiz. Boshdan. 2 million 850 dan ketibdi mana aziz obunachilar. 2 million 850 dan vodiyga sotibdilar. Katta kichik aralash hammasini sotibdilar. Hammasi qo'chqorlar, ko'raverasizlar. Vodiyga ketdi deyapti akamiz. 2 million 850 ketibdi. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Nechi pul ekan qo'zi qo'chqorlar? Ha, Kilogrammi? ha. Bizlarga o'rganmaysizmi? Mana Botir Shodiy boshib kiryapti. Yo'q, e. Bir kunga 50 ta mana shuna 50 tasi 600 dan. Aka, nechi puldan bo'lyapti bular? Maydalar. 1 million 700 dan ekan. Mana aziz obunachilar. Bu maydachasi nechi pul bo'lyapti? Bu ham qo'chqormi? 1 million 600. 1 million 600 qildim bozor. 1 million 600 qilibdi aziz obunachilar. Ko'raverasizlar. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Egasi. Qani egasi? Qidirgan payt egasi topilmadi. Aziz obunachilar, ko'raverasizlar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka, zo'rmisiz? Egasi kimni bularni? Hamma narsani 15 yildan ko'rgan bo'lsangiz, menga nima uchun hamma savol berasiz? Ha, shumi? Nechi puldan deyapti? Baribir savol berasiz. Qo'chqorlar emasmi? Ikkita urg'ochi bor. Ikkita urg'ochisi bormi? Nechi puldan deyapsizlar? Ha? 2 milliondan? Ha, jiyanimiz 2 million so'mdan deyaptilar. Aziz obunachilar. Ko'raverasizlar. Hammasi qo'chqorlar. Assalomu alaykum. Bobojon, yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Nechi puldan bo'lyapti bu qo'chqorchalar? Ha? 3 million 500. 3 million 500 deyapti ekanlar, va aziz obunachilar. Bularnicha? Ularni 32, manani 23. Buni 2 million 300 ekan kichkinasini, bunisini 3 million 200 deyapti ekanlar. Bozor nechi pul so'radi? Hozir mana 27, 28 qilyapti. 2 million 750, 2 million 8 qilyapti. Manani 28, 29. 2 million 8, 2 million 9 qilyapti. Aziz obunachilar, 2 million 8, 2 million 9 bunisini qilyapti ekan, bunisini 2 million 700, bunisini 2 million 200. Aziz obunachilar, ko'raverasizlar. Bo'layotgan narxlar nechi pul, tog'ajon? Bo'layotgan narxi mana 3 million, mana 20. Bu 3 million so'm qilib berasizmi, 2 million 9 mi? Buni 2 million 9, buni 3 million so'm qilib berar ekan. Aziz obunachilar, ko'raverasizlar. Mayli, tog'ajon, sog' bo'ling. Nechi pul ekan qo'zichalar? Nechi pul ekan? Nechi pul ekan? 1 million 600 dan. Sen mashq qilaman deyman, necha? 1 million 600 bozor nechi pul so'radi? 1 million 200. 1 million 200 dan. 1 million 200 dan so'rabdi. Aziz obunachilar, 1 million 600 dan deyapti jiyanimiz. Ko'raverasizlar, aziz obunachilar. Nechi pul ekandir bu qo'ylar? 1 million. 1 million. Bozor nechi pul so'rayapti? 1 million so'rayaptilar akamiz. Bozor 750 dan so'rabdi. Bu onalarimi? Qo'chqormi bular? Bular nechi puldan bular? 3,5 3 million 500 dan ekan mana aziz obunachilar. 3 million 500 dan. Bozor nechi puldan so'rayapti bularni aka? Nechi puldan so'rayapti? 2 million 700 ha? Bir joygami? Bir joyga 2 million 700 so'rayapti. Aziz obunachilar. Hammasi qo'chqor aka. Maydachalarni 750 mingdan so'rabdi. Aziz obunachilar 1 million so'mdan deyapti. Bo'layotgan narx nechi pul shuni? 850 ming so'mga sotasiz. 850 ming so'mga sotagan aziz obunachilar ko'raverasizlar. Mayli aka, sog' bo'ling. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Nechi puldan bo'lyapti aka? Ha? 6 million. 6 million deyapti. Aziz obunachilar. Bozor nechi puldan so'rayapti aka? 12,5 so'radi, 12,5 aka. Uchovini 12,5 so'radi. Yo'q. Uchovini, ha? Uchovini. Bir joyga. 12 million 500. Ya yo'q. 12 million 500 ga yo'q deyaptilar. Ha, akamiz. Lekin boqqan ekan, to'g'rimi? Ha, yegan aka. Arpa yeganmi? Arpa yegan, aziz obunachilar. Bo'layotgan narx nechi pul uchov bir joyga? Uchovi bir joyga 14 aka. 14 million so'mga berasiz. 14 million bo'lsa beraver ekanlar, mana aziz obunachilar. Boqilgan qo'chqor. Buni suyib, suysanglar bo'ladi. Ko'raverasiz. Mayli, sog' bo'ling. Mayli aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, sog' zo'rmisiz? Ha, Do'svoylar nechi puldan bo'lyapti? So'ylab kattakonlar 3 million. Mana bu yerda, ha? Maydalari 2 million. Kattalari 3 milliondan ekan aziz obunachilar, maydalari 2 million. 2 milliondan ha, kami bor. Kami bor ekan. Bozor nechi puldan so'rab maydalar? Ular 17 18 so'radi. 1 million 700, 1 million 800 dan so'rabdi aziz obunachilar, do'stlar, qo'chqorlar so'raganlar uchun. Bularchi nechi puldan bo'lyapti? Bular 28 29. 2 million 800, 2 million 900 dan deyaptilar aziz obunachilar. Bozor nechi puldan so'radi tog'ajon bular? 2 million 700, 2 million nechi pul so'radi? 27 28. 2 million 700, 2 million 800. O'zi nechi pul deyapti? 3 million deyapti. 3 million deyapsiz. 29 dan qo'yadi. Ha, 3 milliondan deyapti ekanlar. Bo'layotgan narx nechi pul? 29. 2 million 9. 2 million 9 bo'lsa sotar ekanlar. Mana aziz obunachilar ko'raverasizlar. Mayli tog'ajon, sog' bo'ling. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Nechi puldan ekan qo'chqorlar? Qo'chqorlar 2,5 million. 2,5 million ekan. 25 ta bermayapti. 2 million 500 dan ekan. Uchovi qo'chqor. Deyapti. Uchovi ham qo'chqor ekan. Nechi puldan bermayapsiz? 22 dan bermayapti. 2 million 200 ga bermabdilar. Mana aziz obunachilar, uchovi ham qo'chqor ekan. Necha oylik tog'ajon? 6 oylik. 6 oylik qo'chqor, 6 oylik qo'chqor aziz obunachilar. Bo'layotgan narx nechi pul? 2,5 million. 2 million 500. Undan past yo'qmi? Yana o'tib beraman 50 ga. 50 50 o'tib berasiz. 2 million 500 dan deyaptilar. 50 50 o'tib bersalar 2 million 450 dan qilib berar ekanlar. Mana aziz obunachilar ko'raverasizlar. Mayli tog'ajon, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Savdo bo'ladi. Qaysi? Shumi? Nechi pul? 3 million toza bering deyapman, 50 ming o't deyapman. 3 million toza berasiz. Cheki nechi pul berasiz? Cheki pul. 25 mingdan bo'lsa. 25 ming jins tanlamayman aka. 25 ming. Alda biror harakatdan bering. Ikkovini bir joyga 3 million so'mdan qilyapti ekan aziz obunachilar. Bo'ldi, o'taman dedim-ku shu 30 ming. Aka 20 ming qancha qilmang bosing aka. Davlat cheki o'tish bo'lsa. Bering ey aka. Normal o'tib siz ham qo'shing. Hozir ekan urdan 5 ming pul aka. Ey, hozir beraman dedim. Mayli, uni aka bosinga 3 millionga ketyapti. Aka o'tirmang shu bosinga. Mana bitta qaramagan bo'ladi. Yana 50. Bo'ldi, 20 qo'shing olib keting aka. Bu gap yo'q. Mayli, o'tdim. Ey aka bosinga Olib ketasiz. bitta ana yemaningiz gamburger Aka shunday bo'lsa o'zim taylab ham ketaman. Mashallah. Savdosi 3 million so'm ketyapti aziz obunachilar ko'raverasizlar. Assalomu alaykum. O nechi puldan qilyapti bozor? Bular. Do'stlar nechi puldan qilyapti? Bozor nechi puldan so'radi? 2450 dan so'rabdi. Mana aziz obunachilar. 2450 dan bermaysizmi, tog'a? Nechi puldan berasiz? 25 dan bo'lsa. 2500 dan bo'lsa berar ekanlar. Azbek Mo'minov. Azbek Mo'minov. Turaverasizlar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qo'chqormi bu aka? Urg'ochi nechi puldan bo'lyapti? 2,5 million ekan. Mana aziz obunachilar 2500 dan beryapti. Bozor nechi puldan so'rayapti? 2300 dan. 2300 dan so'rayapti. Obunachilar ko'raverasizlar. Bo'layotgan narx nechi pul sotadigan narx? 2400 bo'lsa berasiz. 2400 bo'lsa beraver ekanlar. Aziz obunachilar ko'raverasiz. Nechi pul bo'lyapti savdo? Savdo. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nechi pul so'rayapsiz? Yetti yarim beradi. Bo'ladimi? Qaysi 7,5 million deyapsiz? Ikkovini. Mana bu yoqdan, bu yoqdan. Qo'chqormi? Ikkovi bir joyga mana shu ikkovini 7,5 million so'm deyapti. Akamiz ko'raverasizlar. O'zi bozor nechi pul so'radi? Bozor nechi pul so'radi, tog'a? Ey tog'a, tog'a. Bozor nechi pul so'radi ikkovi bir joyga? 7 million beradi. Bozor 7 million so'm qilibdi, aziz obunachilar ko'raverasizlar. 3 million 500.